Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana 24-yanvarga keldik, xudo xolasa. Fevralga ham 4 kun, 5 kun vaqt qoldi. Xudoga shukr, mana yangi yilda ham birinchi oyni yakunladik. Bugun biz uchun juda ham quvonchli kun, mana nevara ko'rdik. O'zi bir dona o'g'limiz bor, Muhammadida, shuni o'g'li. Nurali Qobilida, Nurali Qobildan keyin uka tug'ildi, o'g'il bola. Suyunchi beringlar, xursandchilik. Keyin o'ylab qarasam, bahorga oz qoldi, qarasam mevalarimdan ozmas turgan ekan. Ham reklama, ham baxtarim qo'yib. Mana hozirgi holatdagi shu o'rtalar uzumlar, bu o'sha Xitoy uzumi, buni hali ko'chatlar endi bo'ladi, xudo xolasa. Mana juda ham fevral kelyapti, chiroyli holat. Nazar mana. Bu Qora damiski. Qizil Xitoyni ham deyiladi, nima? Qora damiski deyiladi, qizil damiski ham deyiladi. Mana bende ham ko'rmay turibdi. Bitta o'sha Mercedes uzumimiz mana. Mercedes uzum. Xudo xolasa, mana bular ham holati yaxshi. Ana hozir fevralga holatda shunchalik oddiy holatda saqlaganman. Unaqa xonaga olib kirilgan yo'q, qo'yib qolgan. Ana endi bu Rajamat ota hozir teng baravar kichkirashgan bular. Mana eng o'sha hali qoldiqlarini saqlagan edik. Mazza qilasiz. Ana o'rtalar. Ana Rajamat ota zo'r. Saqlagan. Ana endi oq damiski. Mana o'rtalar. Oddiy holatda saqladik. Mana nima bo'lsa ham shu holatga uzum yesangiz bir boshqacha mazza qilasiz-da. Hozir ayni odamlar nimadir yegisi keladi. Ana bu yerda o'sha rozovoy toifa uzumimiz. Toyfayam saqlagani yaxshi. Mana hozirgi kunda meva cheva yesak bir odam mazza qiladi, chunki bu boriga shukur shunday yurtimiz bor. Har qancha maqtansak arziydi. Chunki faqat buni kimdir his qiladi, kimdir his qilmaydi. Lekin O'zbekistonimizda yomon yeri yo'q. Hamma yerlarimizda shu narsalar bo'ladi. Keyin yana nima demoqchi edim, mana o'sha yana bitta o'sha shohona degan yana boshqa uzumimiz bor, mana bu ham zo'r turibdi, mana hatto bandari ko'kmay turibdi. Bu ancha-muncha odamda yo'q, faqat buni kaltagina endi berishim mumkin, endi gullab ko'paytiramiz, lekin saqlagani zo'r ekan. Mana endi bu shunday nozik ne'matni mana chirin issiq kulcha bilan mazza qilib bir gashti bor. Va ham ko'rmoqchi bo'ldim. Shuncha o'rtoqlar mana bahorga oz qoldi. Bo'shashmanglar, xudo xolasa. Sizlar ham uylaringizda shunday uzumlar bo'lsin mana. Uzumlarni yozim bilan yegimiz kelmaydi. Shu odam bo'lganda yegimiz keladi mazza qilib. Lekin boshqacha bo'ladi. Dorogie tovarishchi, segodnya 24 yanvarya. Segodnya nam ochen' radostny den, potomu chto rodilsya vnuk, mushchina, soldat, jigit, segodnya. Слава Богу, у меня сын, один сын был, уже второй сын. У сына вот два внук. Всего у меня внук теперь уже 6 штук. Три мужчина, три девочки. Это очень мне приятно, что вам тоже желаю такой внуки, внучки, радостные дни. Вот накрывал стол и свое нахранение виноградом хотел с вами вместо посидит и угостит вас через эфир. Вот, дорогие товарищи.
всем друзьям скоро весна. Благополучие, чтобы весенние дели, садовные дели и виноградарство. У нас начали сезон саженцы, уже продаем, посаживаем саженцы. У нас даже сегодня вот уже как весна, 10 градусов тепло. Вот это наши виноградные сорты на хранение на уже скоро февраль. Мы простым условием сохранили. Ну, слава Богу, лишь бы есть. Хурман Дутала, мы имеем еще альмамы, Pink Lady деген альмамы, мы имеем чирали альма. Мы шуни кучетлардан бар хазыр, кейін үші Фарғана гюзалы алмамыз, дам шуни кушап чырайлик видеолар бар, бушашмелар, сезонлар келіяпты, чүнкі алгина қалды қаласы, адды еті бар. Мәне зарыл оталарымызге дастап кәкіліп жөне тұры яппыз, Өзбекистанды ічі де илаждары бар, Самарқанге, Осан, Ташкенге, Андыжан, Нәмәнгенге, Удовны, кімді? Toshkentda do'stlari bo'lsa, mana Voha tomonda Toshkentli do'stlarga yuborib yuboramiz, etan olishi mumkin. Yoki bo'lmasam Samarqandda udovning bo'lsa, Samarqandga yuborishimiz mumkin. Mana hozir shu bizning assortiment uzumlarimiz, mana yaqinroqdan ko'rib qo'yinglar. O'sha 2-yilgi mana shu uzumlarimiz 2-yilliklar, 2-3-yillar mana shunday hosil bo'ladi. Chunki ekib qo'ysangiz bo'laveradi, mana yonida olma ham bo'lyapti. O'sha 1 yillik ko'chatlarimiz mana o'tal. E'tibor beringlar. Mana shu 1 yillik. Hozir mana shunchalik bo'lib chiqib ketgan 2-3 yil hisoblanadi shular mana. Mana bu yerda ham mana. Mana ekib qo'ysangiz bo'laveradi. Yonida mana bu nima ham bo'yapti mana o'zi sliv, slivlar nima chiqarib yuboribdi o'rtoqlar. O nimasini yorib o'zi mana. Уже бейт бахар вахлы келады шекілі маны. Ажайып. А, сливалар. Көзлары уже чыройлик. Мана үші яныге екі қойсыз, көчат. Хасыл бол орады, мана. Мана бүлерам, үзім көчат. Ош. Мана. Бүлерам, екенчі, үшінчі ел кет орады, мана. Екі қойсыз, ең атқот көчатлары. Мана хасылары көрсатам. Машылар ең... Bu məqor üşə satudan qoğan köçətlərdir mənə. İkinci il hazır şülə narxı 50 min, 100 min şünə qədər narxılar. Mənə. Bələrəm hazır 100 minlik narxılar. 50 min, 100 min deyəndə çıraylik. Çünki ikinci, üçüncü il bir nişan narxılardır. Ən atxot köçətlər ekib qoyganımız mənə. Yaşı hesab mənə bol uğradı. Mənə şülərəm. این اتکوت کوچه تلر دم آنها. اشیا ساتل دان خواهی آنها کیش کنند نظر گیر میگن برو ده، لیکن اوجی من حاضر شلر 50 می 100 می کوچه ت. من آلم لری آن دا بلو راد. یعنی اورتالر سلر اتبار بیریلر کورساتو خلدم یو من علاوه خدا. تو فای خواب دیگه یا پون اوریگی. کشی نیازن. شوند که میتوره دم آنها اوجی حرکت دم آنها. پندیلارن چکاریاد بود میوه کلاد. سرگیب اوریگ یا پون اوریگی شفا باخش. سخر گداره کوب نرسه گداره. Amma bu en əsasisi, qışın yazın köhmək duradı mənə. Şunu həm təhsiyyə qələmən, ekişləri mənə cürəyəm çıraylıq. Soğuk təhsir qəməkdir, 5 nəzəli onunla. Mənə yəndə o şey. Olma. Hazır etdim o şey. Pink Lady olmamız hazır ki mənə. Tamırları o şey. M6, 106 деген нымасы тамыры, мәйді тамыры болады мәні. Тамырлары мәні сағылам. Аппақ боп тұрыпты. Мәні мәйді тамыры көп, шын есапыға тез қасылге кірәді. Өш. Ұрталар, мәні шүф. Етібар берейлер, тамырлары жүдейен мәйді тамыры болады, шын есапыға тез қасылге кірәді. Мәні үләнген. Үләнген жөйлеріні әжелі әчі Mənə şülərəm hazır, bülərdəyəm, gülü, gülü hazır. Bülər ucu. Nasıl tamam? Bülər ucu. Bil, meyvəyəm qılardı şülər, gülü bar mənə şülərdə mənə.
Ana o'sha guli ham bor shularda. Hatto o'sha bir yil birinchi yil meva ham qiladi o'rtoqlar. Ha, shu O'zbekistonimiz ichidagi o'rtoqlar e'tibor beringlar. Juda ham oson. Hozir birov bergandek bo'lib qoladi. Ozgina imkoniyatingizga qarab jo'natib yuboramiz. Kartaga pul tushirib berasizlar. Xudo xolasa mana Toshkentga kecha bir otamiz nima qildi? Bugun yo ertaga pista ko'chati bilan bir ozgina nima yuborib yuboramiz? Uzum ko'chatini. Pista ko'chatini o'sha konteynerda bo'ladi, stakanda jo'natib yuboramiz. Chunki ozmi ko'pmi qo'ldan kelgan shu jo'natuv dastavkalarni qilyapmiz. Shu buni Farg'ona go'zali bor. Ertagisi bu o'sha kechki Pink Lady olma, juda ham chiroyli, go'zal olma. Foydalanib qolinglar. Mana tomirlari o'ta tomiri o'zidan ham ko'p, mana. Shular ham meva qiladi mana keyingi yilda. Shunaqa yangiliklar o'rtoqlar. Bitta o'rtoqlar mana o'sha Farg'ona go'zali, o'sha kichkinagina nimalar, mana shu meva mana gul meva qiladi bular ham. Chunki bular intensivniy o'sha deyiladi polkarlik mana. Mana shular gullar. Mana gul. Xudo xolasa, jarayonni ko'rsatib boraman. Meva qilishini. Qani endi o'sha pista ko'chatimiz mana. 3-chi yil o'zi bu yil. Birinchi yil shu kecha edi. 2-chi yil mana kecha bo'ldi mana. Betdan bag'i 3-chi yil mana. Endi buji bu ketaveradi mana buji. Bo'yi 1.5 metr bo'ldi. Ketaveradi bu ham. Mana yonida endi o'sha kichkina o'sha bozorda sotilmagan kichkina ko'chatlarni ekib qo'yaveramiz. Lekin bizga bo'laveradi chunki mana shular gul meva qiladi mana. Mana hozir nima bo'lsa ham eng go'zal pallada turibmiz. Mana shularda ham mevasi bor mana. Bitta endi o'sha ko'chatlarimiz o'rtoqlar. Mana ko'chatlarimizning holati. Mana. Xo'sh. Ashi. Ko'chatlarimiz o'rtoqlar. Mana. Bu o'sha eng yaxshi bir yillik ko'chatlar. Mana. Ular xudo xolasa ekilsa ketadi mana hammasi mana ko'chatlar, uzumlar. Mana bir yillik ko'chatlar juda ham holati yaxshi. Bu hozir juda ham ayni vaqti. Chiroyli holat mana o'rtoqlar. E'tibor beringlar, bo'sh kelmanglar mana. Tomirlari o'sha zo'r mana 30 santimetrgacha tomirlari bor mana. Mana tomirlari. Xo'sh. Yana mana o'sha eng o'sha hozir ko'rsatganim shunday holatda edi. Eng kichkinalari mana 1 yilda o'sha katta bo'ldi. Xo'sh. Mana yana holat. Tomirlari zo'r. Mana shu bularni asosan ekipindek qoladi xolos, qolganini olib tashlaymiz. Mana o'rtoqlar yana. Mana ko'chatlarimiz mana. Tomirlari normalli mana. Ko'kmek. Bitta o'sha hamma sortlarimiz bor. Xo'sh. Bitta o'sha sortlariga javob beradi. Masalan mana ketmon sopi mana uzumlarimiz. Bitta xo'sh kelin barmoq. Ha, kelin barmoq, u ham kelin barmoq. Bitta Mercedes mana uzumlarimiz. Chunki xudo xolasa holatlari yaxshi. Tomirlari mana yuvarib yuboramiz O'zbekistonimiz ichiga. Bizga oson. Holatlari narxlarni kelishamiz. Mana o'rtoqlar, uzum ko'chatlarimiz. Hozir
Ha, nima bo'lsa ham ozgina fırsat qoldi. Ha, bo'shashmanglar. Ha, chunki eng dolzarb kunlardamiz hozir tovariy kunlarda. Mana endi hozir shu borgan sari qarasak, uji bahorda hidi kelyapti. Mana sababi bu yerda ha, o'sha nimamiz bor? Funduk, olmaxonni yong'og'i bor mana. Bu ham nima chiqarib yuboribdi mana. Bilmadim. Ajoyib, sovuqdan qolsa meva qiladi mana. Funduk, olmaxonni yong'og'i. Bitta mana endi o'sha keraksiz mana o'riklarimiz modadan qoldi. Bularni olib tashlayapmiz mana. Daraxtlar tez-tez yangilaverish kerak. Bozori chopmadimi, bo'lmadimi? Bu o'tin mana. Bo'ldi. Bozori yaxshilari mana qolaveradi. Masalan, mana shu bozori yaxshi mana. O'sha bahorgi ertagi o'riklar mana pinniklari ko'rinib chiroyli bo'lib qoldi. Mana. Mana shu o'riklar mana chiroyli holatda. Hoy, mana hurmatli o'rtoqlar. Ha. Odimi ko'pmi? Mana maqtanib qo'ydik. Xudo xolasa xayrli bo'lsin. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Ha, mana duo qilinglar, nevarali bo'ldik. Ilohim, nevaramiz ham hammalarga foydasi tegadigan yaxshi inson bo'lsin. Qolgan do'stlarimiz ham kimlardir nevara kutib turgan bo'lsa, Ilohim esalomon qutulib olsin. O'g'ilmi, qizmi baxtini bersin. Chunki sizlarga do'stlarimga aytmasam, birinchi kimga aytaman? Shuncha do'stlarim bor. Prosmotrlar bo'lyapti ozmi ko'pmi, boriga shukur. Laglar ham qo'yilyapti ozmi ko'pmi, boriga shukur. Uni hech qanday bunga hojat yo'q izohga, chunki boriga baraka degan gaplar bor. Ozmi ko'pmi, shuncha do'stlarim ko'rib turibdi, nima bo'lsa ham tanib turibdi, xatlar kelyapti. Kecha bir do'stimiz xat yozibdi. Rus tili gapirmang debdi. Rus tilini men professor emasman, oddiy odamman. Zaima panimaniya samiglarni. Ozmi ko'pmi tushunishadi o'sha nimalarni. Shuning uchun yoqmasa ko'rmang dedim. Telefon ham qilavdi. Endi balkim qo'pol gapilgandirman, uzrim, lekin yoqmasa ko'rmay qo'yaversin. Boshqa millatlar ham o'zbek tilini gapiradi, kulmaymiz-ku. Xursand bo'lamiz. Shuning uchun rus do'stlarimizdan bor, podpetchilar ko'rishadi bog'lar haqida. Mana hurmatli o'rtoqlar, shu mana hozir ozmi ko'pmi fevralga 3-4 kun qoldi. Shu holatda mana uzumlarimiz, men oddiy saqlayman. Bunaqa juda ham sotgani professional qilib saqlamayman, lekin turibdi uzum bor. Mana bir hozir mehmon kelsa, hozirgi holatda o'zim ham hozir shunaqangi mazza qilib uzum yedim. 3-4 kundan beri turar kuni Namanganga bordim mehmonga. Bozorda uzum sotyapti. Ko'rib bir ham yegim kelib ketdi, kelib uzum yedim. Ha, mana shu oddiy holatda saqlasa bo'laveradi, juda ham qiyin bas, chunki hozirgi bizda hamma sortlarda mana hozir Mercedes'ni ko'rsatdim, Damiskini ko'rsatdim, qora Damiskini ko'rsatdim, shohonani ko'rsatdim. Keyin rozovoy toifani ko'rsatdim. Saqlasa bo'laveradi, rizamatni ham ko'rsatdim. Chunki uni ham yo'llari bor, saqlashni ham o'rgatib boramiz, chunki o'sha oxirgi o'sha avgustdan kelgan uzumlaringizni kam so'qilib suvdan tortib borsangiz, ana shu uzumlar hozirgacha oddiy holatda chirmay turaveradi. Shularga uvozimiz guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun o'rgatamiz. E'tibor beringlar, mana ko'chatlardan olinglar. Yuvarvoramiz hozir asosan uzumlar hozircha. Endi katta partiyada o'sha noglar, o'riklar, shoptoli bo'lsa, unga qarab harakat qilamiz. Narxini so'rashyapti ko'pchilik, narxini aytdim bilmaydi. Balkin bir dona olarsiz. Bir dona olsangiz yo 2 donaga 50 mingdan 100 ming deyarman. Chunki yuvarishi bor, upakovkasi bor. Endi 10 dona olsangiz ham 100 ming bo'lar, yo 60 ming bo'lar. Shuning uchun sizlar kimga kerak bo'lsa oldin bir gaplashib ko'ringlar. Nech dona kerak? 10 xolidan 20 dona kerak desangiz, unga qarab maslahat qilib, kelishtirib, bizga rosa biznes bas bu. Ozgina shu tegirmon aylanib tursa bo'ldi. Chunki o'sha biz sababli o'sha ko'chatlar ko'karsa, bizga sohib bo'ladi. Sababi umrimiz bekorga o'tmagan bo'ladi o'rtoqlar. Bo'shashmanglar. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Maladets ish esdan chiqmasin. Ko'p o'rtoqlar like qo'yilmay qo'ydi, ishim ham bo'lmay qoldi. Qo'yinglar albatta, chunki o'sha foydasi bo'lar ekan.
Bizi hem oylilerimizi aşağıdı. Benim oyligimde aşıcısılar gibi bağlı. Kanca köp, maladeyiz, pras motor bulsa, yakışı buladı. Bari ortalar size abone açımız değilsinler, pras motor ozayıp gitti yaptı. Bu kanakası, köpetiriler. Bana bu da halasa şu, bir hafta aldım başka şeydi. Bana ucu, bir hafta da ucu közleri kette bulup, baharge hareket değil, içe bahar vaxtlara gelir şekilde itibar verirler. Şunun için köçetlerde, koldan kegen kitçe, yuvarış ki hareket kalemiz, hareket kalemiz, imkaniyatı var. Yok köçette ozu yok. Sağ boylar, salamat boylar. Köngül bergeler için rahmet. Like'larda koyup taşıylar. Hamma dostlarga Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiston, Turkiyadagi dostlarimiz, Koreya, Peterburgdagi, Moskvadagi, Saxalindagi, Magadan, Sibir tomondagi dostlarimizga alangalik salomlar. Ashrakani bog'idan sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Дорогие товарищи, за внимание спасибо очень большое. Ставите лайк. Вот уже у нас скоро весна, уже наши сейчас погода, весенняя погода. Это очень приятно, потому что мы узбекистанцы любим солнце. Поэтому солнечный Ташкент или солнечный Узбекистан называется. Слава Богу, мы родились в такой земле. Мы гордимся, что родились здесь. У нас мороз нет. Мороз очень страшный. Наверное, ну кому-то, кто живет в Сибири, вам спасибо, вам терпение, дай Бог. Мы немножко холод, мы не терпим, трудно. Вы вечные морозы живете. Вам терпение и вам здоровья, долголетия желаю. Урмалы урталар, что сау олкады юрген урталар, хаммалязге, сау бойлар, саламат бойлар. Aşırıdaki yana köp yapıyordu da haba bu meyler. Ama bu seyem boğlar az kalıyordu bu reklama bas. Bor narsalar, bizikideki narsalar, bizikideki narsalar. Şimdi satış için reklama kılan, lakin bizge şu esalama şu dostlarımızı boğa kökersin. Boğa darçılı cüdeyem yakışı narsa. Mesela bir narsanı satı olsayız, yiyip koyarsız, yedik anlarsın. Ya ki yedik anlarsın, ki yiyip adak olay. Lakin köçetler adak olmayıydı. 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30, 50 yıl turadı. Uşa meyve beradi, şu bizi bahana borgan köçetler kökerse bizge Allah-u Teala bereke beradi. Ümürümüzge ömür, yoki bu yaxshi nevaralarda beradi. Çünkü için itibar beriler, ozmas şu püllerini geliştiramiz, normalli. Bu da halese, hammasi yaxshi bo'ladi. Hat yozinglar, kutamiz, kanallarimizga obuna bo'linglar, yangi kirganlarga, qo'ldan kelgan barcha yordamni qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammalarga e'tiborlar uchun. Spasibo za vnimaniye. Do vstrechi v sledeyshchem video. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana ortalar yana bir bora şu uzumlarımızı ko'rib qo'yinglar mana. Mana chiroyli holatda turibdi. Mana hozirgi holat nima bo'lsa ham yaxshi mana. Mana nimalar bandi ko'kmak mana. Holat. Ozmi ko'pmi? Boriga baraka mana. Şunun için ortalar, sağ boylar, salamat boylar. Bana ortalar, bana sizlerde onları rızgahıdır, üzümlerde yiyip koyamam bana. Bana mağazasaya gap yok. Acayip. Bana. Hamması birbirinden. Başka şey benim ama ben zahıldım.
Bahaliga olmaymiz mana. Bu olma yozgacha ham turaveradi. Zo'r. Shuning uchun bo'shashmanglar. Hammalarga omad qayerda bo'lsalar ham, xo bo'ylar, omon bo'ylar ilohim. Bahorimiz yaxshi kelsin. Duo qilamiz. Qayerda bo'lsalar ham, videolarda shoshilib olamiz doim. Kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Endi biz oddiy kanal shuning uchun. Habib Omonbek tabiiy oddiy holatda ko'rsatishni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun kamchiligiga e'tibor bermaysizlar. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Mana hamma do'stlarga Ashuragadan uzumli salomlar mana. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi qo'ylar.